Biza shu Kitayda, keyin Yevropalarda shuning reklamalarida ko'ramiz. Endi buni o'zlarimiz qiziqish bilan yasab ko'rdik. Ko'pchilikning yordami bilan yine buni chiqardik, xudo xohlasa. Свет o'zi заказчик imiz aytgan edim, shundan taxta strukturasi berilsin dedi. Yine shu aytgan edi, hammasi чётко bo'lib chiqdi. Endi buni sizlar baho berishlaringiz kerak. Полировка bo'ladi. Bu, xudo xohlasa, yana bir qator полностью полировка etiladi. Hozir просто шкурить etilib, keyin pasta bilan полировка etishi qolib turibdi. Sabrim chidamadi, sabrim yetmadi. Buni sizlarga сразу ko'rsatish kerakligini qistandim, gapni qisqasi. Hali eshikni установка etgan jarayonini ham ko'rsatib beramiz. Bu yerda eshikni размер i 1,20, 1,17, то есть, в общем, 1,17 ga 2,60 bo'ladi примерно. Shu bir одна целых bo'lib ochiladi, bir bo'lib ochiladi. O'zi odatda 1,20 lik eshiklar yarma kapı bo'ladi. Buni целый bir etib ochadi, uni aytdik. Bundan kichkina rakam atsa bo'ladi, yarma kapı atsa bo'ladi, yarma kapını shunday fasonda ham chiqarsa bo'ladi. Но lekin bu endi o'zlarimizni prinsipimiz, o'zlarimizni sinab ko'rish maqsadida shuni заказчик bilan kelishib turib bir etamizda plan etdik. Ina yaqqan bo'lsa, baho beraverasizlar. Buning необычный eshikni ham chiqarish ina endi Xorazmda yetishtiriladi bu narsalar ham. Endi bizning maqsadimiz ham shu bo'lgan, quruq bir xillik emas, har xil nada chiqarish. Keyin, masalan, ina bugun eshik tuzatib, shunday fasonda chiqaradigan bo'lsak, keyingi etapdagi bir dana o'shani chiqarib yotibmiz, intilamiz, qiziqamiz, shu nada to'xtalib qolmay ishlashga harakat etamiz. Ina hamma yeri заводской bo'lib, чётко bo'lib chiqdi ina. Baho beraverasizlar.